beryapsiz. Qanaqa qilib beryapsiz? Ko'rsatib beramiz videoda. Hammasini ipidan iginagacha deganday Hammasini tushuntirib beramiz. gap yo'q, xudo xohlasa. Assalomu alaykum, kanalimizning obunachilari va bizni muntazam kuzatib boruvchi aka-ukalar, qo'y ishqibozlari, qo'zi-qo'chqar ishqibozlari. Obunachilar, bugun biz Namangan viloyati, Namangan tumani Tepaqo'rg'on qishlog'ida yana o'sha YouTube'ga chiqib o'z obunachilariga ega Muhammad Qodir akamizni mini qo'y fermalari desak ham bo'laradi. Xudo xolasa qo'chqorlarni boqayotgan joylaridan video syomkamizni boshladik. Videolarimiz yoqsa bittadan like-ni bosib, videoni maksimal darajada tarqatib tursalar, xudo xolasa kommentariyada yaxshi fikrlarni bildirib, Saydullo gaziga bos, omad deb xudo xolasa chiroyli qilib motivatsiyalar berib tursalar, biz shunga qarab videolarimizni boshladik. Qani xudo xolasa biz qo'chqorlarni boqayotgan ekan, shaxsan Muhammad Qodir akamizdan chiroyli qilib ma'lumotlarni olib beramiz. Videolarimiz yoqsa like-ni bosib qo'ying. Videolarimizda kamchilik xato nuqsonat bo'lsa, oldindan uzr so'rab videomizni boshladik. Muhammad Qodir aka, assalomu alaykum aka. Zo'misiz? Keling, yaxshimisiz? Rahmat. Rahmat. Qo'ylar boqyapsizmi, charchamay aka? Obunachilar, assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Hop, o'tgan safar kommentariyaga yozishgan ekan, lato'xchi qaydan olishdi, oltin gut qanday berishdi. Hammasini o'rgatasiz bugun. Xudo xolsa qo'ldan kelganicha tushuntirib o'tamiz. Hop, bayatgan qo'chqorlarimiz bor. Keyin bu tarafda yangi soloqlar olib keldik. Yangi soloqlar kelibdi. Videoda oxirigacha ko'rishsa, arzon narxda bu soloqlarni qo'yib beramiz. Qo'chqorlarni ham chiroyli qilib o'rgatib berasiz aka. Nima beryapsiz bularga? Qanaqa yem beryapsiz? Qanaqa qilib beryapsiz? Ko'rsatib beramiz videoda. Hammasini ipidan iginagacha deganday Hammasini tushuntirib beramiz. Gap yo'q, xudo xolasa. Boqyapsizmi qo'ylarda aka, charchamay? Gap yo'q aka, xudo xolasa. Bularga nima beryapsiz hozirgi kunda momentida nima yetganligini? Hozir bularga momentida hop sizga gap isboti bilan qilib beraymi shuni? Isboti bilan qilib bering aka. Ketdi. Birinchi mana xudo xolasa. Bunda Saydullo uka mana nima bor buning ichida? ichida? Yer yong'oq palak, mosh palak, hammasidan bor ekan. hammasidan bu aralash. Aralash. Qo'li o'zi intilyapti Qo'li intilyapti. Mana bularga hozir bir qo'r yengil quruq hashak solib, solamiz. Hammasiga shu tartibda. Hammasiga solamizda, keyin orqasidan ustidan silos solamiz. Silos solinadi. Silos solamiz ustidan. Uni ustidan keyin bu qo'ylarimizga makka bilan kepak. Haftada bir oltin gut qilib berib turamiz. Ha, bir haftada bir haftada bir marta oltin gut beriladi. Berib turamiz. Nimaga? Qo'ylarimizni ichki tashqi parazitiga, qo'tirlarga yaxshi bo'ladi. Ha deb o'zgarishi ham yaxshi bo'ladi. Ha deb doktor chaqir, bitta ikkita qo'y baqadaganlarga doktorlar kela olmaydi, Saydullo. Ha. Shularga yaxshi bo'ladi bu. Manfaatli bo'ladi. Yaxshi bo'ladi. Har doim doktor chaqir. Bir vashdan berib ketilaverar ekan. Nimaga birinchi quruq hashak beryapsiz aka? Quruq hashak Allohga beramiz, silos bilan, haligi tag o'lib ketmaydi. Tag o'lib ketmaydi, ha? Quruq turaveradi. Ha, tagini silos o'zini beradi, tag o'lib ketyapti, Saydullo. Ko'p siyadi, ko'p siyadi ham, ko'p suv ichadi keyin. Bunda bo'lsa sal bo'lsa ham tagi 50 turadi, Saydullo. Mana, tagi o'zi Hechga cho'maydi, normal turadi. Quruq turib hammasi. Quruq bo'lib, quruq turmaydi, ho'l turmaydi. Ha, normal holda turaverar ekan. Normal holatda turaveradi, xudo xolasa. Gap yo'q, xudo xolasa. Mana o'zlaring bir qator ko'raverasizlar, agar qanaqadir qo'shimcha nima bo'lsa kommentariyada yozib qoldirsalarim. Ha, biz bilmaganlarimiz bo'lsa, kommentariyga yozib qo'ysa, olamiz, o'rganamiz, xudo xolasa. Qo'ldan kelganicha olinadi. Gap yo'q, xudo. Mana bir boshdan sekin qaralaveradi. Aka, bunga ko'p vaqt kerak emas. Ko'p vaqt kerak emas. Buni uyda ayollar ham qarab ko'rdilar, ish. Yarim soat. Ishlaydigan akalarimiz masalan, katta ishda ishlaydigan akalarimiz qimmat qo'ladi, olib kelib, buni olib kelib, ishdan kelib, makkalar yedirib o'tirsa, miya dam oladi. Buni kayfi boshqa, Saydullo. Kayfi boshqa bo'ladi. Ha, buni kayfi bilgan biladi o'zi buni. Ko'pchilik obunachilar ham bilib qolishdi mana shu qo'yni. Akalar olib ketishyapti-ku, maza qilyapti, ayna qilsam. O'z boyatganlaringizni ham sotyapti shekilli, telefon qilishsa obunachilar. Obunachilar kelib telefon qilishyapti kanalimizdan, boshqa kanallardan kelib ko'rib qoldi deb qulay qilib beryapsizmi narxlarda, yaxshi qilib? Ha, zo'r qilib beryapsiz. Bugun Hojiona Toshkentda telefon qilasiz kanalimizdan ko'rib. Bitta mayda oq soloqlarim bor, ko'rgan bo'lsangiz. Ha, turadi birinchi qo'lida. Ha, shu qo'ylarimni so'rab, ular menga sotib qotmasalar qo'ymadilar. Ha, qo'ymadilar. Hojiona
Toshkentga sotib berdim. Hozirdan ko'rib turgan bo'lsalar, hozirdan salam. Hajana kommentariyada yozib qoldirasiz, ko'rib turgan bo'lsangiz. Mana bir boshdan berib ketilaveradi. Mana endi biz aka bor narsani ko'rsatyapmiz. Unaqa qilib yolg'on, unaqa narsa. Bor narsani ko'rsatyapmiz. Bor narsani ko'rsatyapmiz. Obunachilar ko'rib turibsizlar o'zlar. Unaqa qilib yolg'on gapirib, hali qilib minchada unaqa emas. Mana realni bo'layotgan joydan beryapmiz. Unaqa videoni to'xtatib qo'yib, unaqa qilish yo'q bizda. Qo'ldan kelgancha keyin ko'rsatyapmiz mana. Mana sekin berib kelish boshlanyapti. Endi buning ustidan kepak beriladi, aka. Bunun ustidan kepak, makka Aralash qilib, xolasa tortib berasiz buni? kepak bilan tortib beramiz ularni. Gramini oz bo'lib qolmaydi, kerakli ko'p bo'lib qolsa ham. Buni ona bola shekilliga aka? Ha, bular ona bo'ladi xolasa. Ona bolani ishqivozi bor, bu qaranglar obunachilar. Agar mashina akamiz sotaman deysa, tez olib qoling, bu qarang. Zoti bor narsa ekan. Onasi ham toza kashtan ekan. O'zingiz ishqivozchilik qilib kelganmisiz buni? Gap yo'q aka. Bu yoqda sovliqlar aka. Mana Saydulloh obunachilarni o'tkazib so'rashgan ekan. Ha. So'rashadi. Oltin gut qanday berishadi deb. Ko'rsatib o'tib ketaveramiz mana bu qata. Ko'ramiz, prямо mana oltin gut. O'tgan hafta bergandik. Endi bu hafta beriladi, ha? Yana bugun beradigan kunga to'g'ri kelib qoldingiz. Xo'p, mana oddiy kepak, shol Kepak. Ha, kepakka mana, Ha. Kepak tashlab olishadi-da. 1 kilo kepak bo'ldi hozir. 1 kilo kepak bo'ldi, Ha. Mana har bitta qo'ydi boshiga shuni. Mana qoshiqda o'rtacha mana Osh qoshiq. osh qoshiqda o'rtacha bitta qo'yga. Ha. Ikkita qo'yga, Aha. shunday qilib, ha. 5 ta qo'y. Shuni mana katta qop ketmasligi kerak. Bu qop ketsa oshqozonni teshib qo'yadi. Ha, bo'lmaydi. Ha, buni aralashtirib berishadi maydalab. Maydalab, aralashtirib. Ha, aralashtirib. Yem bilan birga ketaveradi. Ha, yem bilan o'zini bersa yemaydi qo'y. Ko'pchilik so'rashyapti, oltin gutni ham berganingizni chiqaring deb. Ha, mana shu oltin gut mana 5 ta qo'yga ketdi hozir mana shu qo'y. Endi oltin gut. Makka. Bu ham 1 kilo bo'ldi Makka. Mana shu tartibda Saydulloh berilaveradi oltin gutni. Oltin gutni berilaveradi. Bo'ldi, xudo xolos qani endi berishsaga boshlayveramiz aka. Katta qo'chqorlarga ko'proq beramiz Saydulloh. Katta qo'chqorlarga katta. Va o'rganganda oltin gut yeb. Ha. Xo'p, hozir birinchi yeyishida sal yarim qoshiq berishaveradi, birinchi berishida. O'rganvog'incha. Endi nechta solindi hozir shunda? 4 ta qo'yga 4 ta soldik. Bular yeb turgan qo'ylar ko'p solinaveradi Saydulloh. Ha, biladi o'zi. Ha, biladi bular. Xo'p, oz yemagan qo'yga yarim qoshiqdan oshiqroq qilib birinchi haftaga o'rgatib olamiz-da. Chiroyli qilib, ha? Chiroyli qilib, ha, keyin yeb buni o'rganib olgan organizm o'rgangandan keyin buni keyin berilaveradi Saydulloh, xotirjam. Xotirjam, qo'rqmay, u qo'rqadigan yeri yo'q. Qo'rqadigan yeri yo'q. Bu xudo xolasa foydaki ziyoni yo'q buni. Foydasi borki, ziyoni yo'q. Ziyoni yo'q xudo xolasa. Ha. Berishaverar ekan, qo'rqmay. Qo'rqishmaydi, umuman. Keyingi qo'ylarga. Hammasi bilib qopti o'zi. Hammasi biladi bular. Sekin aralashtirib olasiz, sekin. Provolotda sos bilan bu haligi bo'lib bir-birini aralashtirib yo'radi. Sekin, bir yarim soat, 1 soatda yeb olaverar ekan mana. Hozirgi berilgan qo'ylar mana. O'zgarishi ham yaxshi bo'ladi, buni berishsa. Oltin gutni qaydan olishsa bo'ladi aka? Oltin gutni veterinariya magazinlardan olishadi-da, Saydulloh. Ha, so'rashsa beradi aptekachilar. Oltin gut. Oltin gut bu bunaqasi yo'q-ku. Mana shunga qo'ylarki bor o'zi. Bunaqasini dalachilikdan, fermerlardan olishadi. Fermerlar akalar berishsa, Jicha tozasi bu, ha. Tozasi, haqiqisi. Ha. Biznikida bor edi bundan qopda. Oz qoldi, yedirib bo'ldi. Yaxshi. Bir qopni yedirib berdik. Bir qop berib verdingizmi? Bir qopni berib berdim qo'ylarga. Ko'p qo'y Haftada bir kun yeydi dedingiz, bir marta. Bir kun yeydi, ha. Bir haftada bir marta. Haftada bir marta yeydi.
Yaxshi bo'ladi-da. Effekt zo'r, xudo xolisa. Qo'ylarni yaltiratib, qoraytirib beradi deydilar. O'ta boshqacha qilib berar ekan-da. Ha, hammasi Intelya bular ham o'rganganmi bu? Hammasi yegan bular. Hammasi yegan. Kepak ha? Kepak. Yarim kilo kepak oldu. 3 ta ekan keyin qo'yamiz. 3 ta qo'y. Bilinmay ketar ekan. Bilinmay ketadi. Qo'y bilmaydi-da. Bilinmaydi. Lekin organizmga bilinadi. Bunlar ham yarim kilo bo'lar ekan-a? 3 ta qo'ygan. 1 kilo. Bular yoshda Saydulloh hali. Yosh, yengil-yengil Ha, beradi. yengil-yengil beradi. Qotib qolmaydi. Necha oylik mashq qo'zilar? Ikkitishi bormi yo'qmi qo'chqorlar ichida? 10 oylik, 11 oylik qo'zilar. 10 oylik, 11 oylik. Tojik paroda qo'ylar ekan-a? Ha, tojik, qirg'iz aralash Saydulloh. Emas, mana o'zi. Bozorga chiqib qo'zdan qo'ya olamiz. Mana o'zi bilinib turibdi, obunachilar bitta ko'rganda bilishadi, qo'ydi qanaqaligini. Endi Qurbon hayitgacha boqasizda ular qo'chqorlarni. Xolos, ha, qiziqqanlar bo'lsa, sotib olmayveramiz Saydulloh. Ha, yengil marosimlarga. Ha, hali masalan, kimgadir zarur bo'lib qoladi Saydulloh. Ha. Masalan, marosimlar bo'lib qoladi, qo'y. Masalan, hojilarga ham hozir ko'pchilik borishyapti. Uyda o'tirasiz, ko'rasiz, video qilib tashlab beringlar. Pulini kelishib, dastlabki qilib chiqaraveradi. O'zingiz ham bozorga chiqib, bunaqa qilib qiynalish keragi yo'q ekan. Katta hoji otalar, hoji onalarga oson ish bitiramiz. Aralashtirsa yaveradi endi. Mana realni aytib, ular qanaqa yeyapti, yeydimi degan akalamizga. Mana o'zlarining realni yerini ko'rib turibsizlar. Hammasi osha-boshab yeyapti. Uzun qo'ylar, yaxshi qo'ylar ekan o'zi. Qarang. Hammasi ilgari bo'lsa joyida. O'zi kashdan qo'zilar ekan. Ko'rib turasizlar, obunachilar, xudo xolos. Kimgadir endi manfaatli bo'lsa, mana shu video biz ham xursand bo'lamiz. Kimgadir foydamiz tegsa, necha foydamiz tegsa, xursand bo'lamiz biz ham. Endi sovliqlargami? Yo'q, sovliqlar hali qanday qo'ymaymiz. Sal ozgina kepak yalatib, mana qo'chqaringiz bor ekan-da bu. Ha. Quruq berar ekansiz, buni qaynatmay, Ha, quruq. Hozir tayga o'pib ketadi-da, Saydulloh qishda. Qishda to'ppa-to'g'ri. Sizga bo'lmaydi. Qaynatib berish. Ko'pchilik hojilar tutib qilishyapti. Tayga o'pib ketyapti deyishyapti. Nima beryapsiz? Endi qaynatib beraman, oldida turadi doim. Unda mana o'zi quruq yozda boshlayotganda boqilaverar ekan. Lekin sovliqlarda oldida обязательно suv bo'lishi kerak. Tagi uyutib bersa ham iloji yo'q, chunki bo'g'oz bo'ladi. Chanqab qolsa bo'lmaydi bo'g'ozlarga. Ya bu sovliqlarni Saydulloh yaqin bugun olib keldik. Ha, bugun olib keldingizmi? Chanqab qo'ygan bo'lsa deb. Qayda? Qirg'iz kishilarga ularmi? Ha, bular Qirg'iziston. Qirg'izistonda bo'g'ozlar, ishqibozlar mana. Hozir olib chiqib ham video qilamiz. Keyingi videolarni qo'yamiz. Endi sovliqlar ekan-a? Ha, endi sovliqlar. Xo'p, Bular keyin ham- Saydulloh esdan chiqib qolay debdi, buni akalarimiz Batuh qaydan oldi deb so'rabdi. Ha, ko'pchilik so'rashdi. Ha, ko'pchilik so'rashdi, videolarni o'qib chiqdim. Buni o'zimiz buni Oqtosh, Namanganda Oqtosh degan joy bor. Ha. Shunda bir oshnamiz chiqarishadi shuni. Zakaz qildik. 120 ming so'mdan donasini dastlabkasi ichida olib berishdi mashaygacha. Necha metr bu donasi? 2 metr bo'ladi, zo'r. 2 metr bo'ladi. Chuqurligiga 30 bo'ladi, eniga 30 bo'ladi, tagini chuqurligi ichki bunaqasi 20 bo'ladi. Ha, 20 bo'ladi. Bemalol qo'ylar yo'radi. Hozir telefon qilishsa sizga o'sha akani telefon nomerini berib, gaplashib berasiz. Hozirdan gaplashib berasiz. Ko'pchilik so'rashxonaga oxirda qaydan olsak bo'ladi deb mana realni joyidan ko'rsatdik obunachilar.
Xudo xolasa keyingi syomkalarimizda ko'rishguncha sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Hammani chorvasiga barakasini berib, mana shunaqa hammani qorasida 100 ta 200 ta qo'chqor boqish nasib qilsin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Ketkazgan vaqtlaringizga sog' bo'lasizlar. Rahmat.